O'zbek qirg'iz chegarasida yuzaga kelgan sulh janjali suv tufayli edi. Lekin u boshqa chuqur muammolarni ham ko'rsatdi. Sulh xalqi muammolariga yechim istamoqda. O'zbekistonning Sulh tumani butkul Qirg'iziston bilan o'ralgan. Suhliklar bosh vazir Abdulla Aripov kelganda ham ular Qirg'iziston orqali O'zbekistonga o'tguncha poraxo'rlik va tahqirga duchor bo'lishlarini aytdilar. Yillar davomida mana Rishton Sulh eng yaqin yo'l Rishton Sulh yo'li yopilgani sababli aylanma yo'llar orqali O'zbekiston hududiga ortiqcha 100 kilometrlab qiyin toshloq yo'llardan yurib kelishlari. Ikkinchi muammo suv muammosi. Endi mana shu muammolarni kelib chiqish sabablarini hal qilish kerak. Nima yana? Bitta. O'zbekistonda davlat rahbarlariga bevosita shikoyat qilish imkoni hali hamon kam. Sulh xalqi bosh vazir Abdulla Aripov kelganda shikoyat etishga jur'at qildilar. Suhliklar yuz tutayotgan muammolar kamida chorak asrlik. Umuman, O'zbekiston sulh muammosini hal qilishga qanchalik jiddiy e'tibor qaratgan? Sulh tumani atrofidagi muammolarni hal qilishga urinishlar keyingi 30 yilda tingani yo'q. Bundan ro'parasa 20 yil oldin, 2000-yil va mana shu paytlarida men sulh tumanida edim. Ya'ni biz Davlat tadqiqot instituti doirasida u yerda tadqiqot ijtimoiy kayfiyatni o'rganish maqsadida bir haftalik davlat tadqiqotlari olib borganmiz va jamiyatning ijtimoiy kayfiyatini o'rganganmiz. Marhum Karimov ham aftidan o'z paytida sulh muammosini hal qilishga intilgan. Lekin qanday taklif va yo'llar bor edi va ne bois ular ishlamadi? Islom Karimov davrida ham bu sohada O'zbekiston hukumati bir qancha Qirg'iziston tomoni bilan kelishuvlarga erishishga harakat qilingan. Jumladan O'zbekiston tomoni sulh tumaniga olib boruvchi yo'llarni O'zbekistonga berish va o'rniga boshqa hududlarni taklif qilish taklifi ham bo'lgan. Qirg'iziston davlatchiligi mana sulhga olib boruvchi yo'llarni almashishdan shu paytgacha manfaatdorlik bildirmadi, sababi O'zbekistonga siyosiy bosim vositasi sifatida qarab keldi. Sulhga borgan O'zbekiston bosh vaziri Abdulla Aripov endi sulhning barcha muammolari hal bo'lishini aytdi. Lekin bu masalalarni yechish faqatgina O'zbekiston va Qirg'izistonga bog'liqqa o'xshamaydi. Qirg'iziston Rossiyaning bir qancha geosiyosiy, geoiqtisodiy loyihalarida ishtirok etardi va O'zbekiston bu loyihalarga shubha bildirganligi uchun ham mana bu ikki davlat o'rtasidagi chegara muammolari, chegara hududidagi ba'zi bir zo'riqishlar geosiyosiy o'lchamga ham ega bo'lib kelgan edi. Marhum Karimov davrida O'zbekiston hukumati Qirg'iziston hududlarini o'zaro bog'lovchi, lekin O'zbekistonning Farg'ona vodiysidan o'tadigan yo'llarini yopgan, gazni ham uzgan edi. Natijada qo'shnilar boshqa yo'llar va energiya manbalari izlashga tushganlar. Oqibat O'zbekiston bugun Qirg'iziston bilan gaplashganda kuchli ta'sir qiluvchi vositalardan ajralgan. Endi nima bo'ladi? O'zbekistonning mintaqadagi diplomatik munosabatlari, jumladan Qirg'iziston bilan munosabatlari bugungi kunda ishonarli va iliq. Va umid qilish mumkinki, balkim o'sha Karimov davrida taklif qilingan g'oyalarni, loyihalarni bugun Qirg'iziston hukumati bilan qaytadan muhokama qilish, muzokara qilish va sulh tumaniga olib boradigan yerlarni O'zbekiston tasarrufiga olish va bu yerdagi Qirg'iziston chegarasini olib tashlash va o'rniga u yoki bu Qirg'iziston tomon uchun maqbul bo'lgan yerlar bilan almashish balkim bugungi kundagi ancha murakkab bo'lgan, ma'lum bir muddatni qamrab oladigan, balkim bir necha yillarni qamrab oladigan muzokaralar jarayonida hal qilinishi mumkin bo'lgan masala deb o'ylayman. Bugun yana va'dalar, takliflar va umidlar o'rtaga chiqmoqda. Lekin sulh muammolari butkul qachon hal bo'ladi? Noma'lum.